Xush kelibsan, ismi sharifing? Muhammad Ramazoniy. Bolalar, bugun Muhammad Ramazoniy darsimizda qatnashadi. Sen mana bu yerga o'tir. Zaray, davomini o'qi. Issiq va yorug' bo'ladi. Yerni quyosh nurlari isitdi. Isitdi emas, istadi. Istadi. Havo issiq. Issiq bo'ladi. Zaray, yetadi. Muhammad, xuddi shu dars sizlarning kitobingizda ham bormi? Ha, ustoz, o'qiyveraymi? O'qi. Xo'p bo'ladi. Oy bo'lgan tunlari oy nuri yerni yoritadi. Oysiz tunlar qorong'u bo'ladi. Quyoshli kunlar issiq va yorug' bo'ladi. Ustoz, keyingi mashqni o'qiyman. Akram va Amin aka uka. Dars tayyorlaganida Amin unga yordam beradi. Men a'lo baho oldim. Meni desang, unga hech nima A'lo demaysan. baho. Buvi. Bu yerdan olib ketaman. Ustoz xohlagan vaqting kelaver dedi.